Oyjonisi, bola yaxshi, Daun belgilarini ko'rmayapmiz УЗИda. Necha yoshdasiz? 40ga kiraman. 40ga. 29-mayda. Да, erta tuqqan ekansizda, farzandlaringizni ham уже turmushga berganman deb. Ha, ikkita qizimni turmushga berganman deyapsiz-ku. Keyin miomangiz qon ketib qoladigan mioma emas u. Miomalarni ko'pi xavfsiz bo'ladi homiladorlikda. Mana, hammasi yuribdi-yu. Yo kuchli og'ruvsiz bormi? Нормальный yuribsiz, a? Yo'q, ular, man tushunmadim, nimaga sizdan aniq baribir qon ketib qoladi 20 haftagacha deganligini. Qo'llarni qarang. Zo'r rivojlanyapti. Tushunman. Aha, yuzlarini ko'ryapsizmi? Profillari, burunlari zo'r.